Ma şoförünü tonup kaldım ben. Bizningki 5 yılın yağı G'uljidan bütün Şinjan'a yem taşıyotgan bizning şoförimiz. Salomat bo'ldingizmi, yaxshi bo'ldingizmi? Akalar mikrofonni nereden keldingiz? Nega mandingiz? Shu G'ulstan zavoddan ma Qashqadaryoga shu Sarxildan yemni besib kelib, shu hozir uyga tashib etib, atayapman yog'zi. Endi Mayadan Aqso'ga besib mandim. Aqso'ga besib mandingiz. G'uljidan Qashqarga keldingiz. Qashqarga keldim. Men Qashqardan Aqso'ga pirsizamda. Bunda gap. Nima uchun ashta qilyapmiz danglar? Sababi mazavod mulkga tanmayapti hozir. G'uljidagi zavod mulkga tanmayapti ham qachakni. Shuning hozir men ikki zavod ikki tarafdan bo'lganligi uchun qayerda tayyor mol bo'lsa, shuni besayotgan gapda hozir. Asli u G'uljidikini Aqso yaqin bo'lgandan keyin G'uljid taqdi o'tkazib Aqso'ga tushirasak bo'ldi. Nima? U yerda bitishmayapti-da. U yerga yetishmayapti-da. Shopurlikmi eng tez bir kasbdan birisi. To'g'ri. Uyga necha kunda bir qaytyapsiz? Endi uzun bo'lsa 10 kun bo'lsa hafta. Haftada. 2 kun maqmayman. Nima sizlar yemiz G'uljiga boraman. Besda bir jaribdan arkadaşlar Geza Naya shaharga aparaman. 6 yil bo'ldi. Bunda aytgan joyda chiqib, biroq mashinani haydab, mashinani aldık yanında bilajib qoldi. Yaxshi, yaxshi. Mujol Sarxildan yem deb aldık desang bo'ladi. Yaxshi. Demak, bir rayonda bir korxona gullansa, malaga o'xshama bil mal doktor. Mashballarni ham dashu bitagan bir korxona gullansa, mana o'xshash nurg'unligan oliy maktabda o'qigan bolalar ish qurilishida. Anandan keyin mushunda bir xalqaro tajribaxona bor, texnika bor, zavod tucho desa, mayli Jongo ichidagi Beijingdagi mutaxassislarimiz bo'lsin, mayli chet eldagi mutaxassislarimiz bo'lsin, ular o'zining namoyon qilgan bunda bir sahna barpo bo'ladi. Masalan, biz nima ish qilmoq, korxona nima ish qilamiz desa, mutaxassislar bilan vaqtcha ya xalqning orasida ko'rik rol o'ynaymiz. Ondan mushu yizigilikka xizmat qilganlarning orasidagi masalan sizga o'xshab cho'ng mashina haydaydigan shofirlar bo'lsin, mayli kichik mashina haydaydigan shofirimiz bo'lsin, bularmi xizmat bo'ldi. Andan keyin eng muhim qismi nima desa, Shinjang yizigilik rayon. Bizningki Yivoga o'xshash yenik sanoatimiz yo'q, Jajanga o'xshash unchalar cho'ng emas. Qolgan o'lkalarga o'xshash andaq sanoat bo'lmagan bilan biz itizliq ma'ni hammasi yo'shadi o'tiramiz. Yizigilikda xili bo'lib qolamiz. Andan keyin baxmichilikda xili bo'lib qolamiz. Demak, mushu ish kasab davlatimizningki ishki Mo'ng'ullar Shinjang bir qutini hisoblandi. Biz mushu o'zimizningki jo'grafiyalik sharoitimizdan foydalanib, Shanxayda emas, masalan, Shinxoning go'shi Shanxayni ta'minlagan natijani, Shanxayni udullam. Andan keyin yana bir nayininki jo'sh Guangdongni ta'minlaydi. Shunday qilish orqali Shinjangdagi baxmichilar qo'yinlarini, kallarini ishkir o'lkalarga sotadi. Ishkir o'lkaning puli Shinjang keladi, ilmiy texnika orqali. Andan keyin bu yerlik pulga yana biz makimni Shanxaydan sotib oldik. Yani ayakı barda. Yani şunu olan biz hammamiz o'shda satimiz degan muyda bo'ladi. Yaqirab turdi. Demak, bizning eng oxirgi planimiz, nishonimiz o'tsa, biz shu tarixdan buyon baxmichilikni yaxshi qila olamiz. Shinjangning go'shtninki ta'mini to'nitib, butun mamlakatga to'nitib, Shinjang chorvachilig'iga to'kib qo'shash. Bu jarayonda mana sizlarga o'xshash shofirimiz bo'lmasin mayda. Men aytmaymiz men mashinani. Pravam yo'q. Andan keyin Anvar bo'shi o'xshash bir umr chechi tushib ketgicha qalning qirinni yirib tekshirgan odam bo'lmasa bo'lmaydi. Bizga o'xshab mablag' saldiq odam bo'lmasa texolmaydi demak. Mushunchilar kuchlar birlik kelganchada andan keyin menda bir g'oyat zo'r taraqqiyotlar barliq kelgan ketgan. To'g'ri. Unda bo'lsa shu munosabatda bizning shirkatimizdagi mayli ish xizmatchilar bo'lsin, shofirlar bo'lsin, bizni qo'llayotgan baxmish do'stlar bo'lsin, hammalarga ko'pdan-ko'p rahmat aytamiz. Andan keyin Shinjangninki har qaysi joylarga har kuni mana shunda 7-8 mashinadan 10 mashinadan Sarxilning yemini besib turyapmiz. Vakolat yo'q o'rinlarga davomli vakolat qabul qilyapmiz. Shinjangdagi baxmichilar minnatdorlik bilan rozi bo'lib turib, situyil pagan shunda 40-50 xilga yaqin yem-xashak mahsulotlarimizga vakolat yo'q o'rinlarga vakolat qabul qilamiz. Sarxil chorvachilik bilan birlashib, baxmichilarga birlik xizmat qilsam bo'ldi deydigan yem-xashak sotgan do'stlar ayrim gap qilsanglar bo'ldi. Bir yilda faqat bir kishi fursat bor. Aman bo'linglar, xayr xo'sh.